Akalar, kecha qo'ygan mashinalarimizdan 2022-yil, 120 ming kilometr yurgan Labomizdan 5850 dollarga baraka bo'ldi. 2022 yil qaymoq rang Damasimizni ham, xudo xohlasa, savdosi pishdi. 2025 yil Damasimiz baraka bo'lgan. Bu yerda yana ikkita 2025 yil Damasimiz bor. Bittasi kombi, bittasi oddiy Damas. Xo'p, Damas kombimizni 6450 dollar bo'lsa berib yuboramiz. 2025 yil, 6000 kilometr yurgan, holatlari yangi deb turgan Damas olib qo'yganmiz. Xudo xohlasa, kanalga videolarni joylab qo'yamiz. 6900 dollar bo'lsa berib yuboramiz. Akalar, sizlarga ham shunaqa yaxshi mashinalar arzon narxda kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilaveringlar. Xudo xohlasa, ishinglarni kelishtirib, chiroyli narxlarda bitkazib beramiz.